Yaqında ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalib ketgan video ko'pchilikni larzaga keltirdi. Unda keksa ayolning boshiga chelak kiygizib musht tushirgan yigitlar aks etgan. Bu voqea Shodiyona savdo majmuasida sodir etilgan. Ma'lum bo'lishicha, bu qabihlikni 1997-yilda tug'ilgan Shirinbek Abdurahmonov, 1993-yilda tug'ilgan Anvar Mardonov va 2000-yilda tug'ilgan Doniyor Bahriddinovlar sodir etishgan. Shodiyona savdo majmuasida do'stlar bilan o'tirgandik. O'rtoqlar bilan boshiga chelakni yopib urgandik. Shunda bordi Halima xola, nima chekkaga bordiki odam kam joyga. Ramadjon boshiga chelakni kiygizdi va Shirinbekjon bu nima bilan qo'l bilan urdi. Men o'zim bilmay qoldim ziyon qilganimni. Bu ishimdan afsusdaman. Aniqlanishicha, jabrlanuvchi 1961-yilda Samarqand shahrida tug'ilgan Halima Bo'riyeva ancha yillardan buyon Shodiyona majmuasida tilanchilik qilib kun kechirar ekan. Ayolning shaniga tegish, uning ustidan kulish maqsadida qilingan mazkur holat uchovlonga oddiygina ko'ringan bo'lishi mumkin, biroq bu yigitlarning ham onalari bor. Nahotki yigitlar buni o'ylashmagan. Voqea aslida joriy yilning may oyida sodir bo'lgan. Hozirda shaxsi aniqlanayotgan Rahmatjon ismli yigit chelakni Halima Bo'riyeva boshiga kiygizadi. Shirinbek Abdurahmonov bu vaziyatdan foydalanib, ayolning boshiga mush tushiradi. Anvar Mardonov esa o'ziga tegishli bo'lgan telefon apparati orqali mazkur holatni zimdan suratga tushiradi. Doniyor Bahriddinov Anvar Mardonovdan qo'l telefonini olib, Halima Bo'riyeva bilan bo'lgan voqeani ko'rib qoladi va shunda videoni ijtimoiy tarmoqqa yuklash istagi paydo bo'ladi. Jabrlanuvchidan endi birinchi ochiqdan ayoldan kechirim so'raymiz, uydagilardan kechirim so'raymiz. Kechirim so'raymiz. Şimdi ilacı bırakça hatta oradan egen keşi gördüm. Keşinim söyledi bu kişiden. Min bunu afsus demeyiz. Biz ne hatalımız birinci nabattı. Biz ne nime dedi. Beyparvoğlu gibi sabah bölgendi bu nersek birinciden. Hozirda mazkur holat yuzasidan yigitlarga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan.